Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun USMLE dasturi bo'yicha, USMLE tayyorgarlik ko'rish bo'yicha o'qib ketiladigan birinchi fanning birinchi mavzusini boshlamoqdamiz. Xudo xohlasa, Alloh ilgari qilsin. Keyinchalik ham sizlarga keyingi fanlarni ham mavzularini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Bundan kimdir ozgina bo'lsa-da manfaat olsa, ozgina bo'lsa-da foyda kelsa, ilmiga ilm qo'shilsa, biz xursand bo'lamiz. Kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Savollar, boshqa bir takliflar bo'ladigan bo'lsa kommentariyalarda qoldirasizlar. Xo'p. Boshlashimdan oldin bir narsaga e'tibor qaratmoqchiman. High yield hamda low yield degan atamamiz mavjud, hammaga ma'lum. Ko'proq video vloglarimizda, video postlarimizda ko'proq high yield notlarga e'tibor qaratiladi va clinical considerationga, ya'ni klinikasiga ko'proq e'tibor qaratamiz. Bu nima sababdan? Case ishlab, keyinchalik bemor ko'rib olish qurbiga ega bo'lishingiz uchun albatta egallagan bilimingizni klinikaga o'girishingiz kerak. Ya'ni normal holatda, oddiy holatda anatomik, gistologik, embriologik holatda o'rgandingizmi, uni klinikaga aylantirishni bilishingiz kerak. Ya'ni kasalligini kelib chiqishi, klinik ko'rinishini bilishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Mavzuga o'tadigan bo'lsak, prefertilization birinchi rejaga to'xtalib o'taman. Prefertilization urug'lanishgacha bo'lgan jarayonni gaplashamiz. Fertilization urug'lanish o'zi hamda haftalar tug'ilgungacha bo'lgan o'sha haftalar haqida gaplashib o'tamiz. Hafta 40 hafta ichida bo'ladigan jarayon haqida gaplashamiz. Xo'p, rivojlanish o'zi 3 ta muhim stagega bo'linadi. 3 ta muhim stage, birinchisi germinal stage, embryonic stage hamda fetal stage. Shuta qismga bo'lib olamiz. Germinal stage bu 2-chi haftasigacha bo'lgan davr, zigota hosil bo'lgandan keyin 2-chi haftasigacha bo'lgan davr. Germinal stage bunda aytib o'tganimdek, zigota hosil bo'ladi, zigota hujayralar bo'linadi, zigota esa keyinchalik uterin bo'g'iga, ya'ni bachadon devoriga kirib boradi. Embryonik stagede, stagemiz ise 3. haftası, 8. haftası geçe bu müddet nozici yolladı. Bunda organlar formation, yani organlar rivojlanadi. Tiroidogen sensitivity ta'siri ham o'rganiladi. Endi bu yerda tiroidogen sensitivity aynan 3. haftası, 8. haftasida kritik embryonik stage hisoblanadi. Kritikski payti, chunki onaning tiroidogenlari bolaga salbiy ta'sir ko'rsatib, har xil mutatsiyalarga, kasalliklarga uchrashi yoki bolaning tushib qolishi bo'lgan holatlarni kuzatishimiz mumkin. Teratogen haqida alohida mavzu tayyorlaganmiz, xudo xohlasa bu vaqtda ham alohida to'xtalib o'tamiz. Fetal stageimiz bu 9-chi haftasidan tug'ilgungacha bo'lgan davrni ichiga oladi. Bunda o'sha fetal growth, rapid sex organs formation, ya'ni jinsiy organlar rivojlanishi hamda organlarni funksional rivojlanishi fetal stagega taalluqli hisoblanadi. Xo'p, prefertilizatsiyaga o'tishdan oldin muhim genlar haqida gapirib o'tmoqchiman. Embryonic genes 4 ta muhim genimiz bor. Bu sonic hedgehog, fibroblast growth factor, WNT7a geni, Homebox geni, ya'ni Hox geni deb qo'ysak ham bo'ladi. Bu genlarda qisqa-qisqa high yield pointlarni gapirib o'taman. Ko'pchilik o'qib, baribir tushunmayotgan talabalarimiz mavjud oramizda. Shunga xudo xohlasa nuqta qo'yishga harakat qilaman tushunmovchiliklarga. Sonic Hedgehog nima uchun bunaqa nomlanganligiga qisqa to'xtalib o'tsam, sonic zvuk, ya'ni ovoz desa bo'ladi. Sonic sizlar nima deyishgansizlar? Har xil mult personajlar hozirda undan oldin misol o'yinlarda bo'lardi mult personaj, ya'ni tipratikon harakatlanuvchi mult personaj. Ya'ni hyper sonic desa bo'ladi, ya'ni giperzvukovoy tipratikon degan ma'noni beradi. Endi aynan nima uchun shunaqa berilgan, bunga to'xtalib o'tib chuqurlashish shart emas. Vazifasi va embryonik embriogenezda ishtirok etuvchi muhim genlardan biri ekanligini bilsangiz bo'ldi. Xo'p. Sonicni, ya'ni CHH genini asosiy 2 ta vazifasi bor. CNS develop, tushunib turganlardek, markaziy nerv tizimasi rivojlanishi hamda embrion tanasini, ya'ni bola
odam tanasini oldingi va orqangi sohalarini normal embrionning rivojlanishini boshqaradi. Ya'ni keyingi sahifaga o'taman. Buni tana deydigan bo'lsak, tananing anterior va posterior qismida organlarda normal joylashib borishini boshqaradi. Ya'ni yana qaytarib o'taman. Tananing anterior hamda posterior qismini, oldingi va orqa tomonlarini, tananing oldingi tomonlari, orqa tomonlarini normal embriologik rivojlanishini boshqaradi. Shu. Endi mutatsiyasiga ham to'xtalib o'taman. CNS, ya'ni markaziy nerv sistemasining boshqarilishini aytib o'tdim. Shu bilan birga mutatsiyaga uchraydigan bo'lsa, bu gen holoprosensefalik deb chiqadi. Holo degani bu birga degan ma'noda, ya'ni bilamiz, bosh miya katta yarimsharlar 2ta yarimshardan iborat. 2ta yarimshar bu normal hisoblanadi, to'g'rimi? Ya'ni ajraladi. Endi Sony Hedgehog genini mutatsiyasida mana shu joyi fuse bo'ladi, ya'ni qo'shilib ketadi. Ya'ni bitta butun bir yirik miya shakllanib qoladi. Bu holoprosensefali deyiladi. Bunda tekshiradigan bo'lsak, UZI'da yoki MRT'da ko'radigan bo'lsak, qorinchasi bor. Bosh miyani harakat yarishlarida qorinchalar bor, ular ham fuse bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu oshiqcha to'xtalib o'tilmayman. Chuqurlash shartmi? Endi vazifasini tushundinglar, CNS development hamda oldingi orqa sohasini tanani rivojlantirishda embrionning ishtiroki etadi va mutatsiyasi holoprosensefaliga olib keladi. Bu FGF ga to'xtalamiz, ya'ni fibroblast growth factor. Bu bundan oldin sonikka yaqin bo'lgan genni, ya'ni funksional jihatdan yaqin bo'lgan genni gapirib o'taylik. WNT7A de vazifasi bu keng sahifaga o'taman. Tana deb tushunadigan bo'lsak, ventral va dorsal qismini rivojlantirishda, ya'ni embrionning normal rivojlanishida ishtirok etadigan gen hisoblanadi. Ya'ni WNT7A bu tananing dorsal va ventral sohalarini rivojlantirishga ketadi. Bu shuni bilsak bo'ladi WNT7A da. Endi FGF, fibroblast growth factorga to'xtaladigan bo'lsam, bunga ham boshqatirish shartmas. Misol limb bor, bosh va oyoqlarimiz, ya'ni bolani qo'li va boshini, ya'ni rivojlanishida limb rivojlanishida normal uzunligini ta'minlaydi, ya'ni oshiqcha uzun bo'lib ketmasligi va oshiqcha kalta bo'lmasligini boshqaruvchi genlardan biri, ya'ni fibroblast growth factor. Hop, boshqa funksiyalari ham bor, men chuqurlashmayapman, aynan bu yerda hayld pointlarga qaratyapman. Tushunganlar tushunasizlarga umid qilaman. Ya'ni FGF vazifasi qo'l oyoqlari uzunligini, uzun kaltaligini normallashtirish. Ya'ni normal holatda olib borish. Endi HOX genimiz bor. HOX bu bir nechta genlar guruhi, ya'ni HOX 1, 2, 3, 4 guruhlari bor. Umumiy olganda bularning vazifasi nimada? Bularning vazifasi aynan mana tana desek, hozir chizib ko'rsatay. Oddiy qilib chizishga harakat qilyapman, ya'ni sxematikchi qilib tanani qayerda nima joylashishini va qanday normal holatda joylashishini boshqaradigan genlar, ya'ni yuz sohasida ko'zni normal bir-biridan uzoqligi normal holatda joylashishi bo'ladimi? Masalan, yuz qismida og'izni, burunni joylashishi, tanamizni misol qaysir qismida qaysir organda bo'lishi, masalan, kindikda qorin sohasini pastki sohasi, pastroq sohasida bo'lish. Demoqchiman, qo'pol qilib aytganda, tana a'zolarimizni normal joyida, ya'ni o'zini joyida rivojlanishiga garantiya beradi. Qo'pol qilib aytganda, garantiya berish beruvchi gen hisob, ya'ni HOX geni normal rivojlanishiga garantiya beradi. Ya'ni aynan qaysi tananing qaysi sohasi, qaysi organ joylashishi normal joylashishiga javob beruvchi gen. Bu oshiqcha bosh qatirish kerak yo'q. Endi buni mutatsiyasi nimaga olib keladi? Abnormal digits hamda toys, ya'ni barmoqlarni o'sha nimalarni rivojlanishda, ya'ni abnormal tanani joylashgan barmoqlarni abnormal rivojlanishiga olib keladi. Bu oshiqcha bosh qatirish kerak yo'q bu narsalar haqida. Xo'p, pre-fertilizationga keladigan bo'lsak, endi biz meiosis haqida gaplashamiz, spermatogenez hamda oogenez haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, meiosisdan oldin xromosomani o'ziga to'xtalib o'tmoqchiman. Xromosomani ikkita turi bor. Bunda
Xromosomalarımızın iki xil görünüşünü belə yapırız. Single xromosom, duplicated xromosom. Görüb durganlar. Hop, xromosomanın uzunu iki də qolu boladı. Yəni P qolu həm də Q qolu boladı. Bu haqda çuqur kirməyim hazır. Genetikada bu haqda çuqur gaplaşamız. P arm, yəni P qolu kaltaroq boladı, kiçikroq boladı. Q arm uzunroq bo'ladi. Shuni bilib tursanglar bo'ldi dastlab boshlanishiga. Bu qachon kerak bo'ladi? Misol, kechishlayotganlarda, ya'ni 22 pi 10 q deb berish mumkin. Shunaqa juftlik holatda kechishlar tushadi. Bu yerda nima demoqchi bo'lyapti? 22-chi xromosomani pi qo'lida yoki 10-chi xromosomani q qo'lida patologiya uchragan, ya'ni fuse bo'lgan yoki xromosom aylanib qolgan boshqa shunaqa narsalarda tushuntiriladi. Bu haqda yana chuqurroq gaplashamiz. Endi bu duplicate xromosom ko'rib turganlar, bu yerda bitta xromosom, bu ham bitta xromosom deyiladi, bu ham bitta xromosom deyiladi. Lekin bunda bitta xromosom, bitta xromatida bor. Bunda bitta xromosom, ikkita xromatida bor. Bo'ldi, shuni tushunmasanglar bo'ldi. O'rtasida sentromer, uni ko'pchilik tushunadi va biladi. Hop. Bu yerda nimani ko'rsatib o'tyapman? Bu yerda N xromosoma S xromatida. Hop, dastlab gonium holatda bo'ladi, spermatogonium yoki oogonium farqi yo'q, hozir keyingilarda, keyingi sahifalarda tushuntirib o'taman. Dastlab diploid to'plamda meiosis ajraladi, ya'ni birlamchi sitlar, ya'ni oocit bo'lamiz, spermatocit narada to'xtalib o'tamiz. Umumiy bu ko'rinishini aytib o'tmoqchiman. Bu yerda xromosomalar hosil qilyapti va ajralyapti va gaploid to'plam hosil bo'lyapti. 1N, 1S. Meiosis 1 bu yerda yakunlanyapti. Meiosis 2 bu yerda boshlanib, bu yerda yakunlanyapti. Bo'ldi. Shuni tushunsanglar bo'ldi. Spermatogenez. Hop, spermatogenez puberty, pubertyda boshlanadi. Spermatogoniya bo'lib boshlanadi, ya'ni voyaga yetganda spermatogoniya bo'lib boshlanadi va 2 oy davom etadi rivojlanishi. Ya'ni spermatogoniya, spermatogenez o'zi 2 oy davom etar ekan. Hop, seminiferous tubules da jarayon ketadi. Ya'ni seminiferous bu nima? Urug' yo'li, ya'ni urug' tubulalarida kechadi. Spermatitlar spermiyogenezga uchraydi keyinchalik. Spermatitlar hosil bo'ladi va spermiyogenezga uchraydi. Uchraganda nima bo'ladi? O'zini sitoplazmasini yo'qotib akrosomal kepga o'raladi, ya'ni akrosomal kep ya'ni nima bo'ladi? Shu akrosomaga o'raladi va keyinchalik voyaga yetgan spermatozoani hosil qiladi. Endi yana bir yerda nima deyapti? Gonium bu sperma, zon bu yaqinlashtirish, ya'ni tuxumga yaqinlashtirish, ya'ni spermatozon deyishimiz ham shundan kelib chiqqan. Spermatozon degani bu voyaga yetgan spermatozoid, ya'ni urug'lashishga tayyor bo'lgan spermatozoid. Shu yerda shu haqida shu narsani aytib o'tmoqchi bo'lyapti. Endi tail mobility in period in ciliary dyskinesia, Kertogenner syndrome, infertility. Endi bu narsalar haqida yana chuqurroq gaplashamiz. Bu yerda shunaqa demoqchi bo'lyapti, ya'ni spermatozoidni bilamiz, dum qismi bor, dum qismini kam harakatchanligi kasalligi, ya'ni erkaklarda uchraydigan kasallik, buni ciliary dyskineziyada va Kertogenner sindromda uchrashimiz mumkin deyapti xolos. Qolgan sistik fibroz haqida keyin gaplashamiz. Hop, mana bu yerda male gametogenesis haqida ma'lumot berilgan. Bu yerda juda muhim bo'lgan masalaga sizlarga gapirib o'tmoqchiman. Ko'p chalg'itiladi, mana embriologiyani tugatgandan keyin kechishlayotganda ham ko'pchilik chalg'iydi shu yerda. E'tibor qilasizlar shunga ham. Dastlab diploid to'plamidagi spermatozoidlar spermatogonium deb nomlanadi. Undan keyin esa bu yerda replikatsiyadan so'ng, bariyerdan o'tgandan so'ng birlamchi oocit, spermatocit zo'radashib ketdim. Ya'ni ichida qolgan diploid to'plamdagi spermatozoidlar dastlab spermatogonium deyiladi, keyin esa birlamchi spermatocit deyiladi, keyin esa gaploid to'plam bu yerda hosil bo'ladi 23 ta xromosomada. Bu ikkilamchi spermatocit, ya'ni spermatocit davom etyapti. Va keyin esa 4 ta gaploid to'plamga ega spermatsitlarni hosil qilyapti. Spermatsit, spermatogonium, birlamchi spermatosit, ikkilamchi spermatosit hamda spermatsit. Spermatsitdan
mature spermatozoon hozir bular bu gapni to'plamga ega, ya'ni tayyor spermatozoid urg'ulantirishga tayyor bo'lgan spermatozoid hisoblanadi. Bu spermiyogenez deb ataladi. Xo'p. Bu yerda replication bo'lyapti. Qaytaman yana orqaga. Meiyoz 1 jarayoni birda kuzatilyapti va ajralgandan keyin gaploid to'planmasi bo'lish meiyoz 2. Bo'ldi, shuni bilsak bo'ldi. Oogenez, oogenez birlamchi ovotsitlar nima deyapti? Meiyoz 1da fetal life jarayonida boshlanadi va ovulyatsiya bo'lishdan oldin meiyoz 1 tugallanadi. Endi meiyoz 1 profaza 1da ushlanib turadi, ya'ni arrested deyapti. 4 years until ovulation, ya'ni ovulyatsiyagacha ushlanib turadi, ya'ni profaza 1 ko'rinishida meiyoz 1 to'xtalib turadi. Bu birlamchi ovulyatsiya hisoblanadi. Endi meiyoz 2 da metafaza 2 ko'rinishida fertilizatsiyagacha, ikkilamchi ovulyatsiya ko'rinishida saqlanadi. Ya'ni bu yerda fertilizatsiya tushunib turibsizlar, urug'lanishgacha bo'lgan vaqtda ikkilamchi ovulyatsiya metafaza 2 ko'rinishida saqlanadi. Endi agar fertilizatsiya vujudga fertilizatsiya bo'lmaydigan bo'lsa, urug'lanish bo'lmaydigan bo'lsa, bir kun davomida urug'lanish bir kundan keyin demoqchi, ikkilamchi ovulyatsiya degeneratsiyaga uchraydi, ya'ni o'ladi, ya'ni degeneratsiya bo'lib, keyingi nimaga tayyorgarlik ko'rishni boshlaydi, ya'ni aylanaveradi, shunaqa tarzda aylanaveradi. Female gametogenesis haqida gaplashamiz. Spermatogenezda ham ko'rdik, male'likida ham. Bu yerda ham e'tibor qilasizlar, diploid to'plam gonium, oogonium, birlamchi ovotsit, ikkilamchi ovotsit hamda ovum. Ovum esingizdan chiqmasin. Bu nima? Ovum bu urug'lanishga tayyor bo'lgan gaploid to'plamli xromosoma, gaploid to'plamli tuxumdon, ya'ni tuxum hujayra. Endi bu yerda nima bo'lyapti? Erkaklik spermatogenezidan farqli bo'laroq buni juda ko'pchilik biladi. Bunga uzoq to'xtalib o'tilishim shart emas. Ya'ni bu yerda apoptozga uchrab ketadi hamda polar bodylar hosil bo'ladi. Bular funksional jihatdan faoliyat yuritmaydigan tuxum hujayralar. Bitta dona yetuk tuxum hujayra rivojlanadi va bu ovum deyiladi. Bu urug'lanishga tayyor hisoblanadi. Hop, bu haqda to'xtaldik yuqorida. Bu haqda ham to'xtaldik. Mana spermatozoon tayyor fertilizatsiya bo'lishga. Spermatitlarni keyin hosil bo'lgan, bunga ham o'zingizlar qarab qo'yasizlar, to'xtatib turib bu yerda unaqa qayta gapirishga hojat yo'q, yuqori gapirib o'tdik. Xo'p. Endi muhim bir narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Buni birinchi darsda to'xtalib o'tishni ma'qul deb topdik. Gormonal kontrol haqida gaplashamiz. Female reproductive cycle'da gormonal kontrol bor. Buni bilishga majburmiz. Bular xayol hisoblanadi. Xo'p. Gipotalamus nima ishlab chiqaradi? Gonadotropin releasing factor ishlab chiqaradi. Xo'p, gonadotropin releasing gormoni ta'sirida adenogipofiz gonadotropin follikula stimulyuvchi gormon hamda lutillovchi gormonni nima qiladi? Ishlab chiqaradi. Ya'ni qaytarib o'taraman. Gonadotropin follikula stimulyuvchi gormon, xo'p, hamda lutillovchi gormon. Mana shularni ishlab chiqaradi. Bu adenogipofiz. Endi follikul stimulyuvchi gormon nimani stimullaydi? Ya'ni ikkilamchi follikulani grafiya follikula bilan grafiya follikulani nima qiladi? Rivojlanishini stimullaydi. Follikul stimulyuvchi gormon. Xo'p. Endi o'zi nomidan ham bilib turibsizlar, follikula stimulyuvchi gormon, ya'ni ikkilamchi follikulalarni stimullaydi grafiyan va follikulani follikulalar. Endi bu grafiyon follikulalari va ikkilamchi follikulalarni granuloza hujayralari nima qiladi? Estrogen ishlab chiqaradi. Endi estrogen nimani stimullaydi? Endometriumni stimullaydi. Endi lutillovchi gormon esa ovulyatsiyani stimullaydi. Tushundinglarmi? Granuloza hujayralaridan ikkilamchi va grafiyon follikulalarini granuloza hujayralaridan estrogen ishlab chiqariladi. Estrogen endometriumni stimullaydi. Proliferativ fazada lutillovchi gormon ovulyatsiyani stimullaydi va keyingisi, ya'ni ovulyatsiya korpus luteumda, mana mana shu yerga e'tibor qilamiz, progesteron ishlab chiqariladi, ya'ni korpus luteumda progesteron ishlab chiqariladi. Progesteron endi nimani stimullaydi? Endometriumda
sekretor fazaga kirishini ta'minlaydi. Ya'ni progesteron endometriumni sekretor fazaga kirishini ta'minlab berar ekan. Endi keyingi sahifaga o'tamiz. Meiozda sodir bo'ladigan trisomiyalar. Trisomiyalar haqida eshitgansizlar. Trisomiya qanday kelib chiqadi? Meioz molekulyar holatda genetik holatga keladigan bo'lsak, meioz 1 da ajralmaslik yoki meioz 2 dagi, ya'ni birlashuv deymizmi, ajralish. Ya'ni birlashmay qolish, ya'ni qanday tushunsa bo'ladi? Ajralayotganda non-disjunction deb tushunmoqlar in meiosis 1 hamda non-disjunction in meiosis 2. Non-disjunction meios 1 deb bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda omil qo'yilgan, patologik omil, genetik omil o'sha meios 1 da o'zgartirish hisobiga, shu yer shu sohada o'zgarish hisobiga kromosomalarni bir qismi tarqalmaydi, ya'ni bu tarafga tushmaydi va ikkalasi ham, ikkala xromosoma ham ajralmasdan bir tomonga o'tib qolganligi hisobiga ikkita trisomiyalar hosil bo'ladi va ikkita monosomiya hosil bo'ladi. Normal xromosomalar hosil bo'lmaydi, normal to'plam hosil bo'lmaydi. Bu meioz 1 da uchrayapti. Endi meioz 2 deydigan bo'lsak, bu yerda normal holatda ajraladi-yu, lekin gaploid o'zida xromosoma ajrab chiqarilayotganda ham bu yerda bitta trisomiya hosil bo'ladi, bitta monosomiya va ikkita normal xromosomalar hosil bo'lishini kuzatishimiz mumkin. Bu yerda ham haligi rushalab aytgan zubrich qilish shart emas, chuqur miyani qatirmaydi. Buni hamma tushunadi o'zi nimaligini, meioz jarayonini. Faqat trisomiya kelib chiqishini tushuntirmoqchi bo'ldim. Ya'ni meioz 1 da bo'lsa, ikkita trisomiya, meioz 2 da bo'ladigan bo'lsa, bitta trisomiya kelib chiqishi haqida tushunmasak bo'ladi. Endi trisomiyalarda birinchisi bu Down sindromi, beri yozib qo'yay. Birinchisi Down Edwards hamda Patau haqida gaplashamiz. Xo'p, Down sindromi bu 21-chi juft xromosomani trisomiyasi hisoblanadi. Bu yerda nimalar uchraydi? Qisqa-qisqa qilib gapirishga harakat qilaman. Flat faces, ya'ni yuzi yapaloqlik. Buni hamma biladi, ko'pchilik ko'rgan. O'zi Down sindromini juda ko'pchilik biladi degan umiddaman, xudo xolasa. Faqat bu yerda asosiy klinik ko'rinishlarni bilishimiz kerak. Shuning uchun gapirib o'taman. Borderline atresia, intellectual disability, ya'ni aqliy faoliyati normal, abnormal bo'lishi, prominent epicanthal folds, ya'ni burmalarda bo'lishi ko'zni ostida, single palmar crease, ya'ni qo'lini ochib barmoqlar ko'taradigan bo'lsangiz, bu yerda bitta chiziq ko'rinadi, ya'ni bunaqa holatda barmoqlar o'rtasida single palmar crease o'tgan. Hirschsprung disease, ya'ni oshqozon ichak kasalliklari, ichak kasalliklari to'g'ri, congenital heart diseases, ya'ni antroventrikul septal defektlar. Juda ko'plab trisomiyada yurak kasalliklari uchraydi. Aynan Down sindromida AV septal defekt ekan. Boshqa trisomiyalarda balkim ventrikular septal bo'lar, ya'ni qaysi ma'noda o'sha to'siqlarda rivojlanmay qolish kelib chiqadi. Ya'ni har xil. Hammasida deyarli congenital heart diseases bor. Hamda brush fall spots, ya'ni ko'rganingizda ko'zida ham o'zgarish bo'ladi. Ya'ni ko'zini qorachig'ini qaraydigan bo'lsangiz, umuman normal holatga o'xshamagan mayda oq donachalari bor ko'zni ko'rishlar mumkin. Hamda get between first and two toes, ya'ni birinchi va ikkinchi barmog'ining o'rtasida ya'ni bunaqa kenglik bo'ladi, bo'shliq. O'sha bo'shliq get between. U Down sindromiga xos. Endi 3 ta kasallikni gapirib o'tishdan oldin ularda spesifik nimalari bor. Boshqalariga o'xshamagan ajratishimiz mumkin bo'lgan qismlari klinik ko'rinishida bu single palmar crease, shuni olsak bo'ladi ko'proq, epicanthal folds bo'lishlari mumkin, brush fall spots bo'lishlari mumkin. Gapimiz boshqa trisomiyalarda ham uchraydi. Qolgan ko'pi boshqa nimalarda uchraydi. Shular bo'lsa Down sindromi bo'lishi mumkin degan case da kelganda o'sha prominent epicanthal folds, brush fall spots, single palmar crease deyapmiz, значит, sizlar Down sindromiga olib kelyapti deb o'ylashlar mumkin. Xo'p, Down sindromi etiologiyasi kelib chiqish qanaqa? Ko'proq o'sha hammaga ma'lum 40 yosh o'rtacha yoshi, 40 yoshdan katta bo'lgan ayollar farzand ko'rish hisobiga Down sindromi kelib chiqyapti. Bu ona tomonidan deb nomlanyapti, ya'ni onani ona tomon
degi patologiya hisobiga, ya'ni onani yoshi o'tganligidan keyin farzand ko'rishi bu Down sindromiga olib kelishi hisoblanadi. Bu ham hammasida emas, bu ham qanchadir foizga ega, bu ham statistikasi bor. Ya'ni 700 tadan bittada uchraydi deb ko'rsatilgan, hozir uni ham aytib o'taman. Bu yerda bitta mnemonikamiz bor. Mnemonikamiz 5A, ya'ni 5 ta A mnemonikasi. Buni ham bilib qo'yganlar yaxshi. Down sindrom esa 5 degan hayol kelsa, advanced maternal age, atresia, atrial conceptual defect, Alzheimer disease, AML. Bu leukemia, acute leukemia, ya'ni o'tkir leukemia. Bu haqda ham alohida gapirilishadi. Prosta leukemiyaligini bilsanglar bo'ldi bu yerda. Xo'p. Mana aytib o'tganimda 700 tadan bittada uchraydi. Bu statistik narsa, bu statistika ko'proq Amerika Qo'shma Shtatlari va Amerika qit'asiga tegishliroq bo'lgan ma'lumot. Endi O'rta Osiyoda boshqacha ko'rsatkichni berishi mumkin. Xo'p, endi bu yerda most common variable chromosomal disorder deyapti, ya'ni xromosoma kasalligini eng ko'p, eng keng tarqalgan trisomiyalardan biri hisoblanadi. Endi yana laboratoriya tekshiruvlari bor. O'ziga xos bo'lgan spesifik qismi ham bor bu yerda. Ya'ni first trimesterda, ya'ni birinchi trimesterda ultrasound kamoldi, ya'ni ultrasound qiladigan bo'lsak, nimani ko'rishimiz mumkin? Nuchal translucency, ya'ni boshini orqa sohasida, bunaqa xira mana bu joyda ko'rinayotgan bo'lsa, xirashira bunaqa mutni holatdagi boshni orqa yelkaga qo'shilib ketib, fuse bo'lib, bu yerda xira nimani ko'rishlar mumkin. Ya'ni bo'lar narsani deb qo'ysak ham bo'ladi. Endi hyperplastic nasal bone, ya'ni burunni ham hiperplastikligini ko'rishlar mumkin o'zida va bu Down sindromi ekan deb xulosa qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari, xo'p. Yana laboratoriya tekshiruvlarimiz bor, high up degan mnemonikamiz bor, high up esilada qolsin. Bu nima? High bu HCG, ya'ni HGCG deb qo'yadi. Chorionic gonadotropin, human chorionic gonadotropin gormoni baland bo'ladi. Hamda ingibin, ingibin ham baland bo'ladi. Ingibin haqida ham alohida to'xtalib o'tiladi. Men ochiq kirmayapman, faqat aynan mavzuga doir bo'lgan ma'lumotlar berishga harakat qilyapman. Xo'p, Edwards sindromiga keladigan bo'lsak, u 18-chi xromosomaning trisomiyasi hisoblanadi. Edwards sindromi deb nomlangan. Bu yerda mnemonikamiz ham mavjud. Prince deb qo'yilgan mnemonika bor. Prince Edward. Ya'ni Prince bu har bir harfi mnemonika hisoblanadi. O'zingizlar pastda ko'rishlar mumkin. Xo'p, klinik ko'rinish qanaqa bo'ladi bunda? Prominent occiput, ya'ni bosh miya orqa ko'rib turishlar, mana bu joyi sezilarli darajada orqaga chiqqan bo'ladi. Rocker bottom fit, mana oyoqda orqa tovon sohasida ham bo'rtib chiqqan holat ko'rishlar mumkin. Intellectual disability, bu ko'p trisomiyalarga xos dedik. Non-disjunction, uni ham gapirib o'tdik. Clenched fist, ya'ni bu spesifik hisoblanadi. Edwardsga mana shu narsani bilib qo'yinglar. Specific find for Edwards. Edwards. Bu nima degani? Ko'rib turibsizlar, mana bu qo'l bola tug'ilgandan keyin barmoqlari ko'rsatishi bo'ladi. Kichkina barmog'i ustiga overlapping bo'lib qoladi. Shu specific find bo'ladi. Clenched fist deb nomlanadi. Low set ears, ya'ni normal holatdan pastda joylashuvi quloqda. Mikrognatiya, small jaw, ya'ni ko'rib turibsizlar, mana small jaw, kichikkina jag' orqaga ketgan. Hamda congenital head disease, yuqorida aytib o'tganda, yurakda qandaydir patologiya bo'ladi. Va yil davomida chaqaloq nobud bo'lishi foizi juda ham baland va nobud bo'ladi deb aytilyapti. Keyingi sindromimiz bu Patau sindromi. 13-chi xromosomaning trisomiyasi hisoblanadi. Bu yerda ham bu yerda mnemonikamiz P ekan, mana ko'rib turibsizlar. Patau P bo'lganligi uchun hammasi P bilan bog'liq bo'lgan klinik ko'rinishlar. Birinchisi bu severe intellectual disability, aytib o'tildi. Rocker bottom fit, bu ham mana Edwardsga o'xshab, uni ham o'xshash joyi bor ekan. Mikroftalmiya, mana ko'zi bitta tomoni kichkina ko'ryapsizlar. Birida ba'zida ikkala ko'zim, ba'zida bitta ko'z kichkina bo'lib qoladi. Mikrotsefaliya, bosh miyani kichkina bo'lishi ko'rib turibsizlar mana. Hop. Cleft lip, palate, bu narsani juda ham ko'p ko'ryapsizlar. Mana bu labni tanglaydi bo'lmay qolishi, ya'ni burun og'izni qo'shilib ketishi, bunaqa kasalliklar ham uchrab turadi, kuzatgan bo'lishingiz mumkin.
Bu aynan Patau sindromu da kuzatilganligini ko'rib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi congenital heart disease aytib o'tganimizdek yurak yurak kasalliklari mavjud trisomiyalarda qandaydir aynan ventral septal defekt bo'ladimi, antraventrikular bo'ladimi? Yurakda kamchiligi bo'ladi. Polycystic kidney diseases, ya'ni yurakka ham o'zining ta'sirini o'tkazmay qo'ymaydi ekan. Va oxir-oqibat Patau sindromiga uchragan bola ham yil davomida nobud bo'lishi mumkin ekan. Endi yana bir narsani e'tibor qilib qo'yamiz bu yerda. Differentsiatsiya ketyapti. Differentsiatsiyaga qaranglar, birinchi trimestr hamda ikkinchi trimestrda birinchi trimestr hamda ikkinchi trimestrda screeningda farqi, xo'p, 21-chi xromosomada, ya'ni Down sindromida HGC hamda bu yerda ikkinchi trimestrda ingibin, bu yerda beta HGC yuqorida baland bo'ladi. Bo'ldi. Shuni bilsanglar bo'ldi, ya'ni 21-da, ya'ni Down sindromida HGC bilan, ya'ni human chorionic gonadotropin bilan ingibin normal holatda yuqori bo'ladi. Bu qolgan hammasi tushgan bo'ladi. Qolgan hamma trisomiyalarda. Endi u ikkita trisomiyamiz qolyapti. Bu yerda misol tariqasi Patau Edwardsda ham HGC ham past bo'ladi, ingibin ham past bo'ladi yoki bo'lmaydi. Estrol alfa beta protein ham past bo'ladi. Ya'ni Downda ham xuddi shu holat. Estrol alfa beta protein ham xuddi shu holatda bo'ladi. Bu unga zubrich qilish shart emas. Keyingisi bu yerda male offspring bor, bu yerda bolani o'sha ko'rib turishlar axondroplaziya hamda Marfan sindromi haqida gaplashamiz. Axondroplaziya bu juda ko'p uchraydigan kasallik, ya'ni mittilik deb beradi, lilliputlik kasalligi. Bunda qo'l oyoqlar bu avtosomal dominant mutatsiya hisoblanadi. Fibroblast growth faktorni ya'ni o'sha fibroblast o'sish omilini 3-chi retseptoridagi avtosomal dominant mutatsiyadan kelib chiqadi. Bo'ldi. Qisqa qilib aytganda shu axondroplaziya bola bu ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Qo'l oyoqlar kalta, kinolarda ham ko'p nimalarda ham ko'rgansizlar, kuzatgansizlar. Xo'p, keyingisi Marfan sindromi, bu siklet kasalligi. Ko'rib turganlardek 10 mingtadan bittada uchraydi. Asosiy nima bu yerda hyal skeletal abnormalities hypermobile joint, ya'ni bo'g'imlarda hipermobilligi hamda ocular abnormalities and most importantly shu bu asosan suyaklar uzun bo'lishi, abnormal uzun bo'lishi hamda hypermobility joints, shuni bilib olsangiz bo'ladi. Xo'p, darsimiz alhamdulillah o'z yakuniga yetdi. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. O'zingizlarda fikringizda, taklifingizda yoki bizda ko'rgan xatoliklar bo'lsa kommentariyada qoldirasizlar. Bu birinchi darsligimizni ham inobatga olasizlar. Xudo xohlasa keyingi darslarda yana ham informativniy qilib sizlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Hop, bu yerda impossible is nothingni bekorga aytmaganmiz. Buning tarjimasini tushundinglar degan umiddaman. Barchaga omad. Tayyorgarliklar unumdor bo'lsin. Keyingi darslarda ko'rishguncha.